bir boy odam masjidga kirib namoz o'qibdi namozdan so'ng duo qilayotsa yonida o'tirgan bir darvishning duosini eshitib qolibdi ollohim qornim juda och menga falon taom falon shirinliklardan yetkazgin boy ichida bu darvish menga eshittirish uchun ataylab ovozini chiqarib duo qilyapti shu narsani o'zimga aytsa ham bo'lardiku shu qilgani uchun ham unga hech narsa bermayman deb o'ylabdi nafs ana shunday narsa har ishga burnini suqaveradi darvesh duolarini tugatib o'rnidan turibdi so'ng masjidning bir chetiga borib yonboshlabdi birozdan so'ng masjidga bir odam qo'lida savat bilan kirib kelibdi u to'g'ri darveshning oldiga borib savatni uning oldiga qo'ydi darvesh savatning ustini ochsa duoosida so'ragan taom va shirinliklar turgan emish o'tirgan joyda hamma narsani ko'rib turgan boy lol qoldi angrayb qoldi darvesh taomdan ham shirinliklardan ham to'yguncha yeb qolganini savatni olib kelgan odamga qaytarib berdi haligi odam indamay savatni ko'tarib masjiddan chiqib ketdi boy sakrab turib savat ko'targan odamning orqasidan yugurdi yetib olgach uni to'xtatib so'rabdi siz kimsiz bir hammolman bu narsalarni kim yubordi hech kim o'zim olib keldim siz boyagi darveshni taniysizmi yo'q tanimayman o'zingiz tanimagan bilmagan odamga nega shuncha narsa olib keldingiz hammol kishi kulib qo'yib shunday dedi bilasizmi men bir faqir insonman odamlarning yukini tashib kun ko'raman bugun ajoyib bir voqea yuz berdi bugun bir boy odamni yukini tashib bergan edim juda ko'p pul berib yubordi xursand bo'lib ketdim bozorga yugurdim boshqa payt bolalarimga yedira olmagan taomlarni olib uyga bordim rosa charchagan ekanman ayolim ovqatni tayyorlaguncha uxlab qolibman subhanalloh subhanalloh yaxshiyam uxlab qolibman tushimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim u zot menga shunday dedilar mana shu masjidda bir valiy inson o'tiribdi u hozir mana shu taomlarni so'rab allohga duo qildi sen unga taomlaringdan shirinliklaringdan olib borib yedirgin u bu taomlardan yegancha yesin qolganini olib kelib o'zing bola chaqang bilan yesang senga barokat bo'ladi shu ishni qilsang jannatga kirishing uchun kafil bo'laman men men uyg'ondimu taomlarni olib masjidga yugurdim bor gap shu qolgan gapni o'zingiz ko'rdingiz boy tinmay yig'lardi undan shu qilgan bozor o'charingga qancha ketdi deb so'radi hammol faloncha ketganini aytdi shu pulning o'n baravarini beraman shu savobning bir bo'lagini menga ber dedi bo'lmaydi dedi hammol yigirma baravarini beraman bo'lmaydi ellik barovar yo'q yuz hammol boyga shunday dedi bekorga ovora bo'lmang qancha bersangiz ham savobimni sizga bermayman axir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam menga bu ishim uchun jannatni va'da qildilar siz siz menga butun dunyoni bersangiz ham men sizga bu ne'matni berolmayman siz shu odam bilan yonma yon namoz o'qib turib savobdan bebahra qolibsiz nasib ekan ehtimol bu ishda sizga ibrat bordir